Assalomu alaykum qadrli ommabop o'z kanali muxlislari va a'zolari. Bugungi dasturimizda biz sizlar bilan chip fleshkalar to'g'risida gaplashmoqchimiz. Kimga agar shu mavzu qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rsin. Albatta qiziq ma'lumotlarni berib o'taman. Chip qanday ishlatish, qanday qilsa kuyib qolmasligini ham hammasini tushuntirib o'taman. Demak, boshladik. Xo'p, chip o'zi fleshkaga qachon kelib chiqqan? Shu to'g'risida hozirroq. Fleshka birinchi 1980-yil, 90-yillar o'rtasida Xitoyda kelib chiqqan. Xitoy. Shuni ham Xitoy o'ylab topgan. O'sha davrda kashf qilingan narsa bizga endi mana endi mana shu yaqin 15 yildan beri endi yetib keldi. Xo'p, fleshka. Fleshka o'zi qanaqa bo'ladi? Fleshka mana bunaqa narsa fleshka bo'ladi. Shuni otini fleshka deydi. Agar kim bilmasa. Fleshka bilan chipni adashtirib qo'yadigan odamlar bor. Mana buni chip bo'ladi. Chip mana shu. Endi fleshkadan qanday foydalanish kerak? Fleshkani misol uchun kompyuterga suqqanda, kompyuter o'zi fleshkani topib, drayverini o'ziga o'rnatadi. Va kompyuterni bir qismiga aylanib qoladi. Uni sug'urmaganingizcha kompyuter bir qismiga aylanadi. Xuddi ichidagi videokarta operatsiyasiga o'xshagan qurilmaga aylanadi. Uni qanday qilib chiqarib olish kerak? Uni shu chiqarayotganda kompyuterchilar hammasi o'zi tushunadi. Izvilej degan joy bo'ladi. Shu izvilej qilib chiqarish kerak. Uni kuyib qolmasligi uchun. Endi chipni telefonga solib ishlatib yurganda chipni telefonni o'chirmasdan turib ko'proq shu holat bo'ladi. Telefonni o'chirmasdan chipni ovozingiz xuddi muzlab turgan narsaga issiq suv quyib yuborsangiz qanaqa bo'ladi? Shunaqa holat bo'ladi bunda ham. Qizib ishlab turgan narsa birdaniga chiqib ketsa, kuyib qolish holatlari bo'ladi. Xo'p, qanday ishlatish kerak? Chipni nimalar kuydiradi? Shu to'g'risida ko'pchilik mana men kompyuter ustaxonam bor, shu joyga kelishadi, chipim kuyib qoldi, shuni to'g'irlab bering deyishadi. Kuyib qolgan chipni to'g'irlash juda ham qiyin. Ustalar hammasi yaxshi biladi. Men ochig'ini aytish kerak, meni qo'limdan bu ish kelmaydi. Balki buni yo'lini topgan ustalar bordir. Lekin hali bunaqasini ko'rganim yo'q, chipni kuygan chipni to'g'rilagan. Balkim bordir. Ko'rmagandirman hali. Lekin chip kuyib qolishdan oldin uni to'g'ri ishlatishni bilish kerak. Qanday to'g'ri ishlatiladi? Mana hozir RSM ko'p kolonkalar ko'payib ketgan. Shu chip tushib o'qiydigan. Shu kolonkalar aslida chipni solganingizdan keyin 1-2 oy ishlatsangiz avtomatik kuydiradi. Nimaga? U chip tez qizisa, qancha tez qizib ishlasa shuncha tezroq bo'ladi. Xitoylarda ham shu kallasi zo'r ishlaydi-da. Shu kolonkalardan ko'p Xitoyga keladi bo'lsangiz, chipni ham Xitoy chiqaradi. O'z mahsulotini o'tkazish uchun shu qizdirib tezroq kuydirsa chip ham tezroq o'tadi. O'shaning uchun yaxshilab e'tibor beringlar. Kolonkadan ko'ra boshqa narsa olinglar pulinglarga. Men maslahatim shu. Meni oldimga ko'pchilik keladi. Kolonkaga qo'lida bitta qo'lida kolonka, bitta qo'lida chip. Chipim kuyib qoldi. Demak, kolonka
chip kuydiradi. 90% balkim toza kolonkalar ham bo'ladi chip kuydirmaydigan, lekin men shu faoliyatim davomida nechta odamni ko'rdim chip kuydirib qo'yadi. Bundan tashqari haydovchilarga eslab qolinglar, haydovchilar qadrli uzog'imizga yaqin qiladigan qadrdonlar, shuni ham eslab yaxshilab yodda tutinglar. Magnitofoninglar, mashinalardagi magnitofoninglar chipni, bu ham xuddi hozir aytganimdek kolonkaga o'xshab kuydiradi, tez kuyadi. Undan ko'ra sizlar fleshka olib ishlatganinglar yaxshi. Mana bunaqa fleshka olib, bunaqa emas, lekin temirlisidan olsanglar uzoqroq yetadi. Nimagaki temirlisi sinib ketmaydi, bu tez sinib ketadi. Bu oyog'ingiz bir yo'lovchini oyog'i tegib ketsa tez sinib ketadi. O'shaning uchun chip emas, fleshka ishlatinglar sizlar. Shu to'g'ri foydalanish haqida shu. Endi qanaqa fleshkalar olish kerak yoki chiplar olish kerak? Sifatliroq qanaqa chiplar sifatli bo'ladi? Qanaqa chiplarni ajratib olish mumkin firmangizga bilan? Xo'p. Deyarli Xitoy chipni hozir hech kim mana ajrata olmasa ham kerak. Endi ko'proq Rossiyadan olib kelgan odamlar chipi tozaroq chiqadi, uzoqroq yetadi, lekin chipni to'g'ri ishlatsangiz Xitoy chipi ham uzoqroq yetadi. Qarab ko'rib olasizmi, chipni o'zi yozuvi tepasida bo'ladi. Eng balandi shu 10 megabayt sekundga ishlaydi. 10 megabayt. 32-li chiplar undan ham balandroq ishlaydi. Shu 16-li chiplar 10 megabayt, 32 gigabaytlilar xo'p 16 megabayt, 15, 16 megabayt. Hammasi bir xil chiqmaydi. Shunisiga qarab olasiz. Ustida yozuvi bo'ladi, mana shu tezligi deb. Tezligi shu shunaqa sotishadi. Fleshkalar ham xuddi shu ahvol. Fleshkani ham ustiga qarasangiz, mana shunaqa tezlikgacha ishlaydi deb yozib qo'yilgan. Shu kichkina, shunaqa deb yozilmagan-ku. 10 10 qutur dumaloq ichiga sa qilib qo'yadi, sekund. 16 quturib ichiga sekund qilib qo'yadi. Yo bo'lmasa 6 7 shunaqa qilib qo'yadi. Shunisiga qarab olasiz. Maslahatim fleshkani olib turganda iloji boricha temirligisidan oling. Bunaqa plastmassa emas. Temirlisidan olsangiz yaxshi, ishonchli joyda. Men fleshka sotib, fleshka olib shunaqa ish bilan shug'ullanmayman-ku. O'zimi tajribamdan kelib chiqib sizlarga ham ulashmoqchi bo'ldim. Maslahatim kimgadir yordam bergan bo'lsa, albatta men niyatimga erishdim. E'tiboringlar uchun rahmat. Sizlar bilan ommabop uz kanali bo'ldi. Bundan keyingi videolarni ham kuzatib boringlar. Albatta sizlarga yordam beradi. Sizlar bilan Muhammadjon bo'ldi. Rahmat hammangizga.